Direktimga mana shu savol keldi. Ko'z atrofini to'g'ri massaji qaysi yo'nalishda bo'ladi? Ya'ni tashqaridan ichkarigami yoki ichkaridan tashqarigami? Shu reelsda sizga tushuntirib beraman. Demak, ko'z atrofini ikki xil usul bilan massaj qilsa bo'ladi. Birinchisi kosmetologik, ya'ni tashqaridan ichkariga va ichkaridan tashqariga bo'lgan yo'nalish. Bu usulda terini ortiqcha cho'zilmasligiga qaratilgan. Ya'ni ko'zimiz atrofidagi terimiz juda ham nozik va uni har safar mana bunaqa qilib bu yo'nalishda massaj qilishimiz shu qismdagi terini osilib qolishiga olib kelishi mumkin. Bu yo'nalishdagi massaj yuqoridagi qovoqni osilishini ham oldini oladi. Ya'ni bu usul bilan har kun krem surganingizda foydalansangiz bo'ladi. Ikkinchisi bu limfa drenaj usuli. Ya'ni pastki qovog'i osilib qolgan ayollarimizda, qizlarimizda ikkinchi usulni qo'llasalar bo'ladi. Ya'ni bu usul pastki qovoqni osilishini oldini olish uchun ichida to'planib qolgan limfa suyuqligini haydashga qaratilgan. Bu usul quyidagi yo'nalishda massaj qilinadi. Tepadagi suyuqlikni ko'zni burchagiga olib kelib, tashqariga haydaymiz. Pastki qovoqlari osilgan ayollar bu usuldan foydalana oladi. Ammo har kun emas. Ikkita usul ham to'g'ri hisoblanib, faqat o'zini qo'llash vaqtlari bor. Demak, kunlik ajinlarni yo'qotish uchun kosmetologik usuldan foydalansangiz bo'ladi. Pastki shishlarni yo'qotish uchun esa limfa drenaj, ya'ni limfani haydash usulidan foydalansangiz bo'ladi. Har doim go'zal va sog'lom qoling.